Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House'ni kuzatib borayotganlar, hurmatli obunachilar. Bugungi video obzor reklama asosida Uchtepa tumani Izza mahallada joylashgan 7 sotu maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat metr, 8 ta xona va 5 ta sanuzildan iborat. Mana hovlining ko'rinishi. 2 ta basen bor. Bittasi hovlida joylashgan va bittasi shu ko'rib turgan bir qavatli imoratning ichida sauna, basen va oshxona alohida joylashgan. Bu joyda darvozaxona, 3 ta katta mashina sig'adiganlik joyi bor. Katta qismi zelenli zonaga ajratilgan mevali daraxtlar hamda archa, palma, mana gilos va shamshotli ekilgan. Hovlini bir burchagida hojatxona. Imorat 3 ta o'rinli, tegi butunli podvol. Bir qavatli imorat ichiga kiramiz. Bu joyda oshxona joylashgan. Bu joyda kichikroq basen, sauna, hojatxona va prochishnik. Prochishnikni ko'rinishi. Basen va sauna. Bu joydan ikki qavatli imoratga o'tamiz. Mana umumiy ko'rinishi va xonalarni joylash tartibi. Birinchi qavatda 4 ta xona va ikkinchi qavatda 4 ta xona, umumiy 8 ta xonasi bor. Bu joyda sanuzil joylashgan. Bu joyda spalniya komnata. Patalokka balandligi 3,5 metr. Kattagina zal, zal razmeri uzunasiga 10 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Umumiy 60 kvadrat metr. Hovli tarafdan imoratning ichiga kirish uchun yana alohida eshigi bor. Tushunarli bo'lishi uchun ko'rsataman bu yo'lni. Biz hozir mana bir qavatli imoratdan o'tib kirdik.
Bu joyda yana ikkita xona bor. Xonadon egalari bitta xonani trenajyorni uchun ajratib qo'yishgan. Proyekt planirovka bo'yicha bu xona yotoqxona hisobida o'tish kerak. Bu joyda yana bitta spalniya komnata. Demek birinci qavatda 3ta spalniya komnata bo'ldi ve bitta kattagina zal. Zalning razmeri 60 kvadrat metr. İki taraflama ikinci qavatga chiqsa bo'ladi. Joyda ham zinasi bor. Bir marta ko'rsataman joylarini. İkinci qavatda joylashgan xonalar tartibi xuddi birinchi qavatdagi ikkinchi qavatda qaytarilyapti. Birinchi spalniya komnata. Zal tepasiga zal tushgan. Xuddi shu razmerda. Bu spalniya komnatasining ichidan boshqa xonaga o'tsa ham bo'ladi, yonidagi xonaga. Va bu joyda sanuzel. Demek bu joy Uchtepa tumani. İzza mahallada joylashgan 700 maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat metr. 3ta o'rinli podval, 1-chi va 2-chi qavat. 8ta xona va 5ta sanuzeli bor. Xonadon egasini telefon raqamini yozib qo'yamiz. Qiziqarganlar bo'lsa, bemalol shu raqamga murojaat qilishingiz mumkin.